BTS a'zosi Jungkookning akkauntini buzib kirishga uringan hacker 20 yilga qamaldi. Bitta akkauntga 20 yil qamoq jazosimi deyishingiz mumkin, lekin gap oddiy hacker haqida emas. Xitoy fuqarosi bo'lgan erkak Janubiy Koreyadagi boy va taniqli insonlarni nishonga olgan xalqaro jinoiy guruhni boshqargan. Ular odamlarning shaxsiy ma'lumotlarini qo'lga kiritib, ularning nomiga telefon raqamlari ochgan va bank hamda kripto hisoblariga kirgan. Guruh qariyb 37 million dollardan ortiq mablag'ni o'g'irlagan yoki o'g'irlashga uringan. Ularning nishonlaridan biri esa BTS yulduzi Jungkook bo'lgan. Hakkerlar uning nomiga noqonuniy brokerlik hisobi ochib, 6 million dollarlik aksiyalarni qo'lga kiritishga uringan. Ammo Big Hit Music shubhali harakatni vaqtida aniqlab, aksiyalarni bloklatgan. Shu sabab Jungkook moliyaviy zarar ko'rmagan. Seul markaziy sudi hakkerga 20 yil qamoq jazosi berdi. Sud uning qilgan jinoyatidan pushaymon bo'lmaganini ham ta'kidladi. Sizningcha bunday kiber jinoyat uchun 20 yil qamoq jazosi yetarlimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.